Yoki bo'lmasa to'k degan mana. Simlarda yuradi. Biz ko'rmaymiz lekin. Simlarda ichida yuradi. Hali ustida provodasi bo'ladi. Provodasini ushlasangiz to'kirmaydi. Qani ichidan yuradi-da. Ha demak, xuddi jinam xuddi shunaqa narsa. Odamni ichiga kirib olaveradi. Balki tuproqdagi suvga ham o'xshab ketadi. Shunday haligi suvni tuproqqa qo'ysangiz ichiga shimib oladi-yu. Yoki qumdagi, masalan qumga ham suv qo'ysangiz qum ham shimib oladi. Mana shunga ham o'xshaydi. Yoki kiyimga ham bir matoga ham o'xshaydi. Mato xuddi ichiga suv shimib olgani kabi. Qancha siqsangiz ham masalan qurib qolmaydi-yu, nam bo'yicha turaveradi. Xuddi mana shunga o'xshab qoladi-da. A demak bu o'zi aslida latofatda havochalik. Mana bu mana simlardagi to'kchalik bo'lgan, juda ham nozik bo'lgan narsa o'zi yo'q deydi. Ha demak shunday bo'ladigan bo'lsa deb aytganda, ha demak bu jin kirishi ham bor bo'lgan narsa. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalotu vassalomu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sohbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Vahid Abdusalam bali hafizahullohning Viqoyatul insoni minal jinni va shayton, insonni jin va shaytondan saqlanishi deb nomlangan kitobini dars qilib ketayotgan edik. O'tgan safargi darsimizda aytib o'tganimiz kabi yana bir qator eslatib o'tamiz. Bu kitobni sohibi kitobni 6 faslga, 6 bo'limga ajratib chiqqan. Birinchi bo'limida jin haqiqat, xurofat emas, haqiqatdan ham bu hayotda bor ekanligini aytib o'tildi. Bunga oyat hadislardan dalillar ham o'zini joyida aytib o'tildi. Endi biz 2-chi faslga kirgan edik, 2-chi faslda o'qib ketayotgan edik. Xo'p, 2-chi fasl asosiy insonga jin tegishligi, uni haqiqati va hamda uni davosi ham bor. Mana shu haqida o'tiladi. 3-chi faslda bo'lsa, shayton payg'ambarlarga duch kelishi. 4-chi faslda bo'ladigan bo'lsa, shayton insonga bo'lgan bog'liq aloqador bo'lgan joylari. 5-chi faslda shayton qalblarni vayron qilishlik uchun insonning ichiga kirishi. 6-chi faslda inson mana shu shaytonga qarshi qo'rg'on, ya'ni himoyalarni olishligi haqida o'tamiz hali. Xo'p, demak biz 2-chi faslda gaplashib ketayotgan edik, 2-chi bo'limda. Bu bo'limda asosiy insonga jin tegishi, insonga jin kirib olish haqida gaplashayotgan edi. O'tgan safar mana Qur'ondan bir qancha hadislarni dalil qilib aytildi. Qur'oni Karimda mana 275-chi oyat Baqara surasini dalil qilib aytildi. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu ash-shaytanu minal mas. Ribo yegan kishilar ertaga qiyomat kunida qabrlardan turayotgan vaqtda jin chalgan kishini turishiday turadi deb turib aytilgan. Xo'p, mana shu oyatda ya'ni jin insonga kirishligiga ulamolar dalil olgan. Buni o'tgan safar Imom Qurtubi, Imom Tobari, Ibn Kasir, mana shu mufassir ulamolarni, mana tafsirlarini bir qator aytib o'tildi. Keyin undan tashqari hadisdan bo'lgan dalillarni o'qib ketayotgan edik. Hadisdan biz 7 ta dalil o'qibmiz, 8-chi dalilga kelib to'xtagan edik. Mana shu 8-chi dalildan o'qib ketamiz mana. Xo'p, keyin 8-chi dalil keltirib, o'tgan safar shu oxirida, ya'ni safar darsimizda eslatib o'tamiz deb turib aytdik. Ya'ni 11 raqam qo'yib qo'yibdi, ya'ni kitobda, ya'ni 8 keyin 11 raqam, ya'ni keyingi hadisga-da xato tushib qolgan, ya'ni 9-chi hadis bo'ladi endi bu. Xo'p, xullas, hozir biz 8-chi dalilga yetib kelganmiz. Bu dalil 8-chi dalil. Nima haqida edi? Yuqorida aytib o'tganimizdek, insonga jin kirish haqida. Xo'p, Usmon ibn Abul Osdan keladi. E'tibor bering. Usmon ibn Abul Os radhiyallohu anhudan keladi. Aytadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam meni Toifga boshchi qilib qo'ygan, ya'ni xuddi egaligi boshliq qilib qo'ygan vaqtda, hali o'rinbosar qilib qo'yganda endi, amir qilib qo'ygan masalan. Shu Toifga meni boshchi qilib qo'ygan vaqtda namoz vaqtida menga bir narsa duch kelib berardi dedi. Namoz o'qiyapti-da, xuddi namoz vaqtida bir narsa duch kelardi. Hattoki qaysi namoz o'qiyotganligimni men bilmay qolardim dedi. Qaysi namoz o'qiyapman, bilmay qolardim. Keyin mana shu holatni ko'rgan vaqtimda Rasulullohning oldiga bordim. Shunda Rasululloh aytdilarki, Ibn Abil Osmisan deb turib aytdilar. Ya'ni yuqoridagi Usmon ibn Abil Osmisan deb turib aytganda, "Ha, menman ey Rasululloh" deb turib aytdim dedi. "Xo'sh, nimaga kelding?" deb turib aytgan Rasululloh. Shunda men aytdimki, "Ey Rasululloh, namozimda menga bir narsa duch kelyapti. Ya'ni bir narsa bo'lyapti menga. Bir narsa shunday duch kelyapti" degan. "Men nima, qaysi namoz o'qiyotganligimni bilmay qolyapman" deb turib aytgan. Shunda Rasululloh aytadiki, "Bu shayton" deb turib aytgan. Qarang, bizga dalil bo'lgan joyi mana shu yerda. "Bu shayton" degan. "Yaqinlash" degan. "Men yaqinlashdim" dedi. Rasulullohni oldida qadamimni uchlarida o'tirdim.
Yani tiz çöküp oturgan. Keyin Rasulullah meni köksümge kolu bilen bir urdular. Ve hem de ağzımge tufladılar. Ve yana aytti ki, ey Allah'ın düşmanı çık deyip durup aytgan. Mana şunu 3 marotaba qildi. 3 marotaba qilgan. Ya'ni mana bu yerda dam solyapti da Rasululloh. Tuflab-tuflab dam solyapti ya'ni. Keyin bor o'zingni ishingga boraver deb turib aytdi. Mana shu 3 marotaba shuni qilgandan keyin. Usmon aytadiki, "Xudo haqqi" dedi. Men mana shundan keyin qaytib o'zimda bu holatni his qilmadim dedi. Qaytib bu holatni men o'zimda topganim yo'q deb turib aytganlar. Xo'p. Ya'ni mana shunaqa haligi namoz o'qiyotgan vaqtda u bu narsa insonga duch kelishi. Ya'ni mana hamma savol qilib beradi-yu shu narsani. Hayolim parishon deydi. Namoz o'qiyotganimda umuman bir alg'o dalg'o bo'lib yuradi fikrim deydi. Ha nima qilsam bo'ladi deb aytadi-da. Ya'ni inson o'ziga ko'proq dam solib yurish kerak. Shuni bilingki, birovga borib dam soldirishingiz emas. Insonga eng katta dam soladigan kishi o'ziga o'zi bo'ladi. O'ziga o'zi Ixlos, Falaq, Nos, Oyatal Kursi, Fotiha suralarini o'qib-o'qib dam solib yurish kerak. O'zi asosiy Ixlos, Falaq, Nos suralarini har bitta namozdan keyin o'qiladi, o'zi asosiy farz namozlardan keyin. Ha shuni o'qish kerak-da. Masalan, shundan yuz o'girib qo'yganmiz-da biz. Tuzuk quruq amal qilmaymiz, zikrlar tuzuk quruq qilmaymiz, ertalab kechqurungi zikrlarimiz yo'q. Ha shuning uchun ham bizga mana shunga o'xshagan narsalar bo'laveradi-da. Shuning uchun hayolimiz parishon. Shuning uchun ikkilanamiz. Qarang, hattoki Shayx Abdulaziz Torifiy aytadilar. Ha bir oyatni dalil qilib turib aytgan, olim bo'lgan inson, olim bo'lgan inson botilga qarshi turib kurashaveradi. Botilga qarshi turib kurashadi, qattiq-qattiq gaplarni gapiradi. Mashalloh deysiz. Lekin ba'zi ikkilanib qoladi. Nima uchun? Deb aytiladigan bo'lsa, bu odam ma'siyat qilib qo'yganligini sabab bo'ladi. Ma'siyat qilib qo'yadi, chunki ma'siyat gunoh odamda ikkilanishlikni paydo qiladi degan. Endi ba'zi oyatlarda dalil qilib keltirgan. Bizga hozir mana shu shayxning so'zidan zikr, ya'ni kerak bo'lgan joyi, inson mana shu sunnatlarni ham tashadimi? Albatta, ozgina bo'lsa ham bir narsaga, ya'ni ma'siyat tarafga sal o'tish bo'ladi. Tamomiy o'tmaydi. Ya'ni inson bo'ldi, masalan, sunnat tashadi degan gunohkor bo'ldi degani emas. Lekin asta-sekin sunnat tashlashligi bilan boshqa ba'zi bir ma'siyatlarga qo'l urib qo'yish, kamida makruhotlarni qilib qo'yish holatlari bo'ladi. Shuning uchun ham fuqarolar sunnatni tashadimi inson avlo bo'lgan narsani tashlagan bo'ladi. Yoki bo'lsa, inson shu sunnatni tashlash bilan makruh qilgan bo'ladi deb qoida aytishadi. Bu narsani fiqhlarda gaplashib o'tib ketganmiz. Xo'p, bu tushunarli. Keyingi 9-chi dalil. Xorija ibn Solt. Bu kishidan rivoyat keladi, o'zini amakisidan rivoyat qilgan. Xullas amakisi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldiga boradi, musulmon bo'ladi. Summa aqbala rojiyan min indi. Keyin Rasulullohning huzuridan yana qaytib keladi. Ya'ni hozir payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldiga kelyapti-da, musulmon bo'lyapti. Summa aqbala rojiyan min indihi. Ha, ya'ni bu degani Rasulullohning oldidan ketadilar, qaytib ketadi orqaga. Shunda famarra ala qawmin, bir odamlarni oldidan o'tadi. U odamlarni ichida bir majnun odam bo'ladi. Qarang. Ha, bu kishi hozir Rasulullohning oldida turib musulmon bo'ldi. Orqasiga qaytib ketyapti endi. Endi qaytib ketganda bir qavmni oldidan o'tib qolgan. U qavmlar ichida bir kishi bor edi. Majnun edi hali kishi. Shunday temirlar bilan kishanlanib turgan edi. Shunda haligi qavmdagi odamlar aytdiki, bizga aytildi deb aytganda, bu qavmdagi odamlar kofir bo'lgan. Shuning uchun aytayaptiki, bizga gaplar yetib keldi. Sizlarning sohiblaring, ya'ni Rasululloh nazar tutib aytayapti. Haligi mana Xorija ibn Solni amakisini holatida bu qissasi bo'lyapti. Xullas, sizlarning sohiblaring degan, ya'ni Rasululloh. U yaxshilikni olib keldi. Sizlarda shu yaxshilikdan u bir narsa bormi? Shuni kasal odamni davolab qo'yasizlarmi deb turib aytgan. Shunda bu kishi men unga Fotihani, ya'ni Fotiha surasini o'qib dam soldim dedi. Fotiha surasini o'qib dam soldim, hatto u tuzalib qoldi. Keyin menga 100 ta qo'y berishdi. 100 ta qo'y bergan. Xo'p, qarang. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldiga bordim, Rasulullohga shu xabarni yetkazdim dedi. Ya'ni 100 ta menga qo'y berdi, shu dam solib qo'yadim deb turib aytganda. Shunda Rasululloh Fotihadan boshqa narsani ham sen aytdingmi yo quruq Fotihani aytdingmi, Fotihani o'qidingmi deb turib aytganda, shuni aytadiki, "Yo, ey Rasululloh, boshqa narsa aytganim yo'q, quruq Fotihani o'qidim xolos. Boshqa hech narsa aytganim yo'q." dedi.
Şunda Rasulullah aytadı ki, ha bu masa olaver dedi. Qancha qancha odamlar botil yo'l bilan mana shu ya'ni botil bo'lgan ruhiya bilan nimani yeb yuribdi? Shunaqa narsalarni yeb yuribdi deb turib aytgan. Ya'ni botil ruhiya bilan nohaq yeyapti bu u bir narsa olib deb aytganda sen haq bo'lgan ruhiya bilan yeyapsan deb turib aytganlar. Ya'ni bu yerda hozir ruhiya qilishga bir qator undash bor. Ya'ni ruhiya qilib qo'yish yaxshi. Bu narsa lekin shar'iy uslubda bo'lish kerak. İkincidan, birinchidan ruqya qilib qo'yishingiz bu birodaringizga yordam bo'ladi. Mana shunaqa xossatan qattiq jin kirib qolgan kishilarga. Agar qattiq bo'lmasa, doim aytamiz, inson o'zini ustida o'zi ishlasin. Buni kitob tavhidda ham aytib o'tdik. Xo'p, endi bu yerda yana ishora qilinayotgan narsa birodaringizga yordam bo'ladi agar ruqya qilib qo'ysangiz. Ikkinchi navbatda shar'iy yo'l bilan bo'lish kerak. Uchinchi navbatda bid'atlar aralashmasligi kerak. Bizda shu narsalar yo'q-da, masalan, ana shu haligi ruqya qilib qo'yadigan odamlarni oldiga boriladigan bo'lsa, chilyosin o'qib qo'yadi. Ya'ni 40 ta chilyosin o'qiydi. Ha, undan ham ko'p o'qimaydimi? Asosiy insonda o'zi aslida shar'iy yo'l bo'lishi, inson taqvoda bo'lishida. Agar taqvo bo'lsa, Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, mana shu jinni chiqib ketishiga sabab bo'ladi. Va yana 3-chi, 4-chi navbatda bu yerda ana shu ruqya qilib qo'ygandan keyin u bu narsa bersa olsa bo'laveradi. Halol. U bularsa bersa olsa bo'laveradi. Yana bir rivoyatda keladi. Yana mana shu Xorija ibn Sa'd aytib berganda Fotihatul kitobni, ya'ni bu degani Fotiha surasini 3 kun o'qib dam solgan. Ertayu kech. Qachon bir nima qiladigan bo'lsa, ya'ni o'qib bo'ladigan bo'lsa, tupuklarini jamlab turib, tuflab qo'yar ekan. Hali bizda suf-suf qilib qo'yadi-yu. O'zi suf-suf qiyanda sal-pal tupuklar chiqish kerak-da. Masalan, inson kechpay o'ziga dam soladimi? O'ziga dam solayotgan vaqtda ana shu tupuklari o'ziga sal-pal chiqib, ya'ni surkash kerak bo'ladi o'ziga. Xo'p, mana shu masalalar bor. Xo'p, endi mana alhamdulillah hadisga tegishli bo'lgan dalillarni aytib chiqdik. Endi keyingisi aqliy bo'lgan dalillarni keltirgan bu yerda. Xo'p, aqliy bo'lgan dalillar Xo'p, aytayaptilarki, mana Shayx Muhammad Xomiddan keladi. Shayx Muhammad Xomid bu kishi taqriban bir 100 yilcha oldin o'tgan kishilardan. Ya'ni 1910 sanada tug'ilib, 1969 sanalarda vafot etgan ekanda. Xo'p, endi bu kishi aytadilar. Ya'ni mana aqliy dalil bilan kelganda bu kishi, aqliy dalil bilan kelgan. Shuning uchun bu aqliy dalil deb turib, bu yerda keltiryapti. Aytayaptiki, mana agar jin bir nozik bo'lgan jismlar bo'ladigan bo'lsa. Bu aqlda ham, naqlda ham ularni odam bolasini badaniga kirishligi bu mumkin deb aytgan. Chunki latofatli bo'lgan narsa qalin bo'lgan narsalarning ichiga kirib ketaveradi. Masalan, havo degan. Bizning badanlarimiz ichida havo yuradi. Yoki bo'lmasa mana o't. Hali cho'g'ning ichida o't bor, masalan, ko'mirni katta-katta ko'mirlarni olib qarang. Yo ichlarida o't singib ketgan bo'ladi. Yoki bo'lmasa to'k degan mana simlarda yuradi. Biz ko'rmaymiz lekin. Simlarning ichida yuradi. Hali ustida pirvadasi bo'ladi. Pirvadasini ushlasangiz, to'kirmaydi. Qarang, ichidan yuradi-da. Ha, demak, xuddi jinam xuddi shunaqa narsa. Odamning ichiga kirib olaveradi. Balki tuproqdagi suvga ham o'xshab ketadi. Shunday haligi suvni tuproqqa qo'ysangiz, ichiga shirib oladi-yu. Yoki qumdagi, masalan, qumga ham suv quysiz, qum ham shimib oladi. Mana shunga ham o'xshaydi. Yoki kiyimga ham bir matoga ham o'xshaydi. Mato xuddi ichiga suv shimib olgani kabi. Qancha siqsangiz ham masalan qurib qolmaydi-yu, nam bo'yicha turaveradi. Xuddi mana shunga o'xshab qoladi-da. Ha, demak bu o'zi aslida latofatda havochalik. Mana bu mana simlardagi to'kchalik bo'lgan, juda ham nozik bo'lgan narsa o'zi yo'q deydi. Ha, demak shunday bo'ladigan bo'lsa deb aytganda, ha, demak bu jin kirishi ham bor bo'lgan narsa bu. Va hamda yana aytadilar. Haq ahllari. Jin insonni jasadiga kirishligini xabar beradigan dalillarga taslim bo'ldi. Qarang, haq ahllari. Ya'ni haq ahllari bular kimlar? Qur'on usulidagi ergashgan odamlar. Demak, bu odamlar taslim bo'ldi. Qachon nimada taslim bo'ldi deb aytiladigan bo'lsa, dalillarni oldida taslim bo'ldi. Bu dalillarki insonning ichiga jin kirganligini aytib beradigan dalillar. Bu dalillar shu darajada ko'p bo'ldiki, bu dalillardan yuz burib ketishlik durust bo'lmaydigan darajaga yetib keldi. Yuz burib ketishlik, ya'ni yuz o'girishlik durust bo'lmaydigan holatga yetib keldi. Yuz o'girib ketiladigan bo'lsa, inkor qiluvchilarni
yo inkori tarafga o'tiladi. Yoki bo'lmasa ularni ajrash, bema'ni gaplarini gapirishlik holatiga o'tiladi. Haqiqiy rostgo'y bo'lgan vahiy, ya'ni mana shu Qur'on va Sunna bizga jin kirishligini xabarini berdi. Demak, mana shu Qur'on va Sunnaga, bu vahiyga taslim bo'lishlik demak bu nimani keltirib chiqaradi? Hech qanday bir safsata bo'lgan ta'vilsiz albatta jin insonning ichiga kirishini keltirib chiqaradi. Va yana shu bilan birgalikda dalillarni bu agar mana shunaqa nimalarni ushlaydigan bo'lsa, hali quruq safsata, ha bu aqlga to'g'ri kelmaydi, jin kirishi undagidi, bundagidi deb aytiladigan bo'lsa, o'zi aslida aqlga to'g'ri keladi deb mana shu gaplarni gapiryapti-da. Lekin bu aqlga to'g'ri kelmaydi deb turib, masalan bittasi bir ta'vil, u bir narsalar gapirib chiqadigan bo'lsa, bu odam dalillarni to'g'ri bo'lgan yo'ldan qing'ir qiyshiq bo'lgan yo'lga shunday olib chiqib qo'ygan bo'ladi. Endi bu odamni islomi salomat turish bermaydi. Sahih bir e'tiqodi turish bermaydi bu odamni. Bu odamga oxiratda abadiy bo'lgan azobdan najot beradigan bir joiz bo'lgan iymoni bu iymon turishib bermaydi. Qaray, qattiq gapirganlar. Demak, bu oxiratga iymon keltirish mavzulardan jin insonning ichiga kiradi deb aytish. Xo'p, yana aytayaptilarki, insonni ichiga, insonni jasadiga jinni kirishni sodir bo'lishi bu juda ham ko'p. Mana hayotimizda ko'ryapmiz degan, hisobsiz darajada. Juda ham ko'p bo'lganligi uchun buni inkor qiladigan odam u mana bu bo'lib turgan voqeaga qarshi chiqayotgan odam. Mana voqeada bo'lib turyapti-yu, qancha odamlarni ichiga jin kirib olgan, sehrlangan. Mana bittasi baxshiga boradi-da, ikkinchisini u bir narsa qilib qo'yadi. Ha, juda ham ko'p uchrab turibdi o'zimizda. Juda ham ko'p uchrab turibdi mana shunga o'xshagan narsalar. Shuni aytayaptilar, ya'ni bu agar bir kishi insonning ichiga jin kirishini inkor qilayotgan bo'lsa, bu aniqki ochiq mana shu dalillarga qarshi chiqayotgan odam. Bu qanaqa dalil desa, mana bu voqeada bo'lib turgan, ya'ni mushahhad, mana ko'rinib turgan narsaga shunday qarshi chiqayotgan odam. Va yana meni so'zim botil, meni so'zim botil degan bir baqiruvchiga o'xshaydi. O'zini so'zini yolg'on ekanligini balandlab aytayotgan odamga o'xshaydi deb turib aytganlar mana. Xo'p, Qozi Abdul Jabbar Hamazoniy aytadilar. Xo'p, agar deb aytgan mana. Iza sahama dallanna alayhi, biz dalil qilib keltirgan odamlarni jismlari nozik ekanligi va hamda bu jismlar xuddi havodek narsa ekanligi agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ya'ni aqlga solib gapirganda bu kishi ham. Bu kishi eski odamlardan. Bu kishi ya'ni juda ham ko'p eski odamlar emas u. Ya'ni bir 969-chi ya'ni sanalarda tug'ilib 1000 ya'ni 1025-chi sanalarda vafot etgan kishilar bular. Xo'p, xullas mana shu kishilar aytganda, bu jismni ya'ni nozikligi, shu jismni ichiga ya'ni jismni nozikligini mana gapirgan, xuddiki havodek degan. Demak, bu jismlarni ichiga degan, ya'ni bizi badallarimizga jinlarni kirishi mumkin deb aytgan. Xuddi shamol kirgani kabi. Mana nafas doim insonning ichiga kirib chiqadi-yu nafas. Insonning ichiga havo kirib chiqadi. Xuddi mana shunday deb turib aytganda, xuddi bu yana ruhga ham o'xshaydi bizning badanimizda. Ruh, ya'ni xuddi badanimiz ichida bu. Badanimiz oralarida yuradi. Bu narsa endi asosiy aytayaptilarki, bu narsa mana bitta bir fazo bo'lgan, bo'shliq bo'lgan bir joyda gavharlarni jamlanib qolishiga olib bormaydi. Ya'ni insonning ichida bo'shliq bor, ana shuning ichida hammasi shu yerda to'planib turadi degani emas bu. Chunki bu narsalar li'annahu la tajtamiu illa an tariqil mujawara. Yonma-yon bo'lib turaveradi masalan. Shuning kirib oladi endi. Masalan jin yonma-yon bo'lib turaveradi insonga. Ya'ni bu insonga ya'ni joylashib qoladi degani ham emas. Hamma a'zolari bir-biriga mos to'g'ri keladi degani ham emas. Balki bizning jismlarimizning ichiga kiradi. Xuddiki mana nihoyatda nozik bo'lgan haligi jismlar ba'zi bir holatlarda ichiga shunday kirib olgan ekan. Masalan, inson uyda ichiga shunday kiradi-yu, uyda ichida deb aytiladi. Xuddi shunaqa haligi jin ham kirib olishi mumkin deb turib, mana shu aqliy dalillarni keltirganlar. Xo'p, ulamolarning so'zlaridan mana. Ulamolarning endi so'zlarida hozir Qur'ondan dalil qildi, mana o'tgan safar o'qidik. Endi hadisdan dalil qilib keltirdi. Keyin aqliy dalilni mana hozir oz-moz zikr qildi. Keyin undan keyin ulamolarning so'zlarini mana keltiryaptilar. Ulamolarning so'zlaridan mana yuqorida biz
tafsir imomlarining so'zlarini o'tdik. O'tgan safargi darsimizda o'tib ketdik buni. Tabari, Qurtubi, Ibn Kasir, Alusi bu kishilarda. Bu birinchisi. Xo'p, ikkinchidan Ash'arilar Ahli Sunna va Jamoani so'zlarida zikr qilganki, mana shu Ahli Sunna va Jamoani so'zlarida Ash'arilarni so'zlarini keltiryapti. Ash'arilar aytganki, jin mana shu jin tekkan kishini badaniga kiradi degan. Jin tekkan kishini badaniga kiradi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytayaptiki, "Alladina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatahabbatuhu shaytonu minal mas." Ribo yeydigan kishilar ular ribo yeydigan odamlar. Ertaga qiyomat kunida qabridan turayotgan vaqtda jin chalgan kishini turishida turadi deb aytilgan. Mana shu yerda xullas Ash'arilar Ahli Sunna va Jamoani so'zini aytgan. Xo'p, uchinchidan Abdulloh ibn Ahmad ibn Hanbal aytadi. Ya'ni bu Imom Ahmadning o'g'illari otamga aytdim deb turib aytadilar. Bir odamlar aytayapti, "Ey ota" degan. Jin insonning badaniga kirmas ekan deb turib aytganda, Imom Ahmadga shunday degan. Yana qaytaramiz, "Ey ota" degan. Ba'zi odamlar aytayapti ekan, "Jin odamni ichiga kirmas ekan-ku" deb turib aytganda, Imom Ahmad aytganki, "Ey bolam" degan. Ular yolg'on gapiryapti degan. U jin mana shu qaysi bir insonni ichiga kirsa, kerak bo'lsa ana shuni tilidan ham gapiradi deb aytgan. Ha, bu ko'rilyapti-ku. Mana insonni tilidan, mana bo'lib ham hozir kunda mana telefonlar chiqib, hamma ko'ryapti bu narsalarni. Mana shu narsalarni aytganda. Xo'p, 4-chidan Shayxul Islom Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilar. Ya'ni ulamolar so'zlarini birma-bir keltiryapti. Xo'p, jinni, ya'ni jin bu bor ekanligi, jin bor ekanligi Qur'on bilan, hadis bilan, ummatni salafini ittifoqi bilan sobit bu. Va yana xuddi shunaqa jin insonning badanini ichiga kirib olishi ahli sunnani imomlarining ittifoqi bilan ham sobit. Va yana bu mahsus bo'lgan, ko'rilib turgan bir holat. Qaysi bir kishi tadabbur qilsa buni sezadi. Mana shu jin tekkan kishini ichiga kirib oladi. Va yana u haliga ana shu jin tekkan odam shunday bir gaplarni gapiradi, o'zi bilmaydi o'ziga kelsa. Nima deyotganligini bilmaydi. Balki bu odamni uriladi, qattiq-qattiq uradi degan. Haqiqatan ham uriladi yo'li jin kirib olgan odamni. Jin kirgan odamni uriladi. Hattoyinki agar mana shu urushda imom mana Ibn Taymiyya rahimahulloh aytayaptilar, agar bir tuya uriladigan bo'lsa, xuddi shunaqa. Tuya o'lib qoladi degan. Lekin nariga jin kirib olgan odam uriladi, uni hisam qilmaydi. Voy, menga nima bo'lyapti deb o'tiraveradi. Hali qattiq urib yorganligidan badanlari oradi, men ajoyib oryapman deb turib turaveradi. Ha, demak, mana shu holatlar mana dalili deb aytganda, mana shu holatlarni dalili. Allazi yatahabbatuhu shaytonu minal mas. Mana jin chalgan kishi u inson qoqiladi. Yana bir turadi, yana qoqiladi, xuddi mana shunday ertaga qiyomat kunida turadi degan oyatni dalil qilib keltirgan. Va yana Rasulullohning so'zi ham dalil bo'ladi deb Rasulullohning so'zini ham keltirganki, "Inna shayton yajri min ibn adam majroddam." Shayton odam bolasini qon tomirida yuradi degan. Va yana shundan boshqa dalillar bor, rasa mana shu insonning ichiga jin kirishiga tasodif to'g'ri keladi. Rasa ya'ni mos keladi deb turib aytganlar. Xo'p, Ibn Qoyyim rahimahulloh aytadilar. Mana bu sora, ya'ni jin kirishi ikki turli bo'ladi. Bu yerdagi nopok bo'lgan arvohlar tarafidan bo'lgan bo'ladi. Bu bitta holat, yana bittasi nihoyatda xunuk bo'lgan, razolat bo'lgan bir axlat, ya'ni xulqlar buzilganligidan bo'ladi deb aytganlar. Xo'p, Ibn Hazm ham aytadi. Va yana sahih bo'lib kelganki deydi Ibn Hazm. Shayton insonga tegadi. Insonga shayton, ya'ni jin tegadi. Alloh taolo o'zi shu shaytonni insonni ustida Alloh taolo o'zi bo'ysindirib qo'yadi. Ana shu insonga borib tegadi. Qur'onda kelgan edik. Keyin inson ajoyib o'zini tabiatini yo'qotib qo'yadi. Dimog'iga ba'zi bir ana shu, ya'ni miyasi aylib qoladi deyaptilar. Keyin o'zi haqida haligi masru' bo'lgan odam, ana shu jin tekkan odam o'zini holatlarini o'zi aytib beradi. Odatda unaqa gaplarni gapirmardi-da, lekin gapirib-gapirib tashlaveradi. Gapirib-gapirib tashlaveradi masalan. Mana shu jin tekkanligining alomati. Va hamda Alloh azza va jalla ana shu odamni mana yuqoridagi oyatlarda sora deb turib aytganda. Va yana u unda tahobbut bo'ladi. Tahobbut ana shu yiqiladi.
Alkash çülkash gapirib tashaydi. Biz mana ko'rib turganimizdek. Mana shu Qur'onni iborasi deb aytgan Ibn Hazm. Mana shu Qur'onni iborasi. Va yana bunday voqeida ko'rilib turgan narsa, voqei ham vojib qilgan keltirib chiqargan narsalar shu deb turib aytganlar. Xo'p, bu yana olimlarning so'zi. Yana 7-dan Amr ibn Ubayt aytgan. Jinni badallarning ichiga kirishini inkor qiladigan kishi u dahriy odam deb turib aytgan ekanlar. 8-dan Qozi Badruddin Ash-Shibli aytgan ekanki, Vaqad varada sam'u bi sulukihim. Ana Qur'on va sunnatda jinlarni insonning ichiga kirishligi kelgan deb turib aytganlar. Mana 8 ta ulamolarni, ya'ni so'zlarini keltirdi. Ya'ni gap xulosasi bu yerda, demak, jin insonning ichiga kiradi. Mana shuni mana dalil qilib keltiryapti ulamolar. O'zi aslida yuqoridagi oyat, hadislarni keltirsa yetardi, lekin u narsaga cheklanmasdan, ya'ni ko'proq dalillarni zikr qilyapti-da bu yerda. Ko'proq dalillarni zikr qilgan. Masalan, hozir Qur'ondan keltirdi, hadisdan keltirdi, aqliy gapda aytdi, ulamolarning so'zini aytdi mana. U juda ham ko'p o'z ulamolarning so'zlari, lekin bu yerda ba'zilarini keltirgan. Yana tabiblarning so'zini ham keltiribdi bu yerda. Tabiblarning so'zini o'zi tashab o'tib ketsa ham bo'ladi, mana bitta ikkitasini o'qirmiz. Tabiblarning so'zlaridan deyarli 6-tasini so'zini keltirgan ekan. Ya'ni bu tabiblarki, u hali katta-katta doktorlar bular. Masalan, katta doktorlarki, u Amerikadagi doktor yoki boshqa bir Yevropadagi doktorlarning ismini aytib, shularni ham keltirgan ekanda shayx. Ya'ni nimaga bularni keltiryapti? Bu haqiqatan ham bor ekanligini isbotlash bir ma'nosida keltiryaptilar. Haqiqatan ham bu bor. Bu narsa inkor qilinadigan narsa emas. Mana shu narsani bir qator ishora qilib keltiryaptilar. Xo'p, keyin yana shu bilan birgada asosiy eslatmoqchi bo'lgan narsamiz, inson sal bir alaqsirab, sal bir o'bu narsa bo'lsanglar, bo'ldi menga jin kirib qoldi shekilli deb turib, shart edi borib o'qitavermaydi. Men masalan namoz o'qiyapti-da, namozda xayoli parishon. Ha, bo'ldi menga jin kirib qoldi shekilli deb turib, shart edi borib o'qitavermaydi. Jin kirishi shu darajada kiradi-da mana, hozir yuqorida o'tdi-ku. Shu darajada kiradiki, gap-gapiga to'g'ri kelmay qoladi. Gap-gapiga umuman to'g'ri kelmaydi. Odatdan tashqari holatga xuddi majnunga o'xshab qoladi-da. Majnunga o'xshab qoladi. Shu narsalarda mana inson shu darajaga yetib borsa, keyin borib o'qitiladi. Bo'lmasa inson o'zini ustida ishlash kerak. O'zi aslida haligi biz Kitob tavhidda ham mana haqiqat tavhid darslarida ham mana aytib o'tdik buni. Ya'ni oxirgi darsda ham aytib o'tdik, uzun bir hadisda aytildi. Jannatga 70 mingta hisobsiz azobsiz kiradigan bir kishilar bo'ladi. 70 mingta. Mana shu kishilarning 4 ta sifati bor deyilgan. 4 ta sifati bor. Ularda ana shu sifatlardan bittasi birovga borib meni ruqya qilib qo'ying deb turib aytadigan odamlar bo'lmaydi degan. Shuning uchun takror aytyapmiz-da, yo o'zi aslida hojat bo'lsa borsa bo'laveradi, lekin inson o'zini ustida ishlash kerak. O'zini ustida ishlash kerak. Mana shu narsalarning ma'nolarini biz mana darslarda aytib o'tdik. Shu narsalarga yana doim ishora qilyapmiz. Shu narsaga hushyor bo'laylik-da. Shu narsaga hushyor bo'laylik. Xo'p, tushunali demak bu ma'nolar. Xo'p, endi bu yerda mana yuqorida aytib o'tganimiz kabi mavqiful atibai minas sarah. Tabiblarni mana shu sarohga bo'lgan, ya'ni nimalari deb aytyaptilar? Tabiblarni o'rinlari, munosabat qanaqa? Yuqorida aytganimizdek 6 ta tabibni, shu katta-katta doktorlarni so'zlarini keltirgan ekan. Xo'p, aytyaptilar mana olim, amerikalik bir olim Karanjitun degan kishi aytgan ekanda. Ya'ni bu ana shu Amerikadagi nafsiy bir bahsiy ishlarni bir nimasi ekan. Bu mana shu bir kishini bir a'zosi ekan. Mana shunaqa bir jamoani a'zosi ekan. Bu kishini bir kitobi bor ekan. Az-Zawahiru Ruhiyya Al-Hadisa deb turib, ya'ni yangi bir ruhiy bir zavohirlar, holatlar deb turib aytilgan. Xullas, mana shu kitobida jin tegish holati haqida gapirgan. Jin tegish holati haqida. Va yana aytganki, aniq ma'lumki, mana jinni tegishi u jinni tegishi. Eng kamida bu shunday bir voqiy bir holat bu. Kamida, ya'ni masalan, hozir endi dalil zikr qilgan yo'q bu kishilar, endi dalilni nima qiladi zikr qilib? Bu tabib o'zini tibbiyot jihatidan kelib, ya'ni doktorda o'zi, vrach misol uchun. Ana shu o'zini holatidan kelib aytyapti-da bu odam. Ya'ni shu jin tegib olish holati, mas holati deb aytgan. Ya'ni mas deb aytilyapti bu jin tegishi. Buki eng kamida bu voqeida bo'lib turgan holat deyapti. Ilm mana shu narsani shunday tashab qo'ysa bo'lmaydi endi. Ya'ni hammani davolab turib, masalan, majnun odamni, bunga min narsa bo'lyapti, bu alaqsirayapti. Hozir ko'rsangiz mana shuda, boradi psixologga borib, masalan, o'zini haligi holatini, dardini shikoyat qiladi. Qarasiz er borib shikoyat qilgan, qarasiz ayol borib shikoyat qilgan.
Hammasi ana shu psixologda. Asab buzilib qolgan ba'zilarda. Asab dori ichib yurar ekan. Ha nima uchun mana shunaqa asab dorilar ichib yuradi? Nima uchun asabi charchagan? Qur'ondan yuz o'girgandan keyin, hadisdan yuz o'girgandan keyin mana shu holat bo'lib qoladi. O'ziga o'zi dam solmasa, doim asabim charchagan, doim beasabiy va hokazo shunga o'xshagan narsalar. Ya'ni mana shu yerda bu ma'lumotlarni mana aytayaptilar. Xo'p, ya'ni ilm albatta bunga o'xshagan holatlarda muhmal qilib tashab qo'yishligi bir to'g'ri kelmaydi. Modomiki bu ya'ni shunaqa bir ko'p bo'lgan bir haqiqatlar topiladi, bu dahshatli bo'lgan holatlar. Demak, shunday ekan deb aytayapti. Mana shu jin tegish holatlarini bir qator dars qilish ham bu ham bir lozim bo'lib qoldi. Bu ham bir vazifaga aylandi. Bu albatta o'g'li faqat akademik bir jihatdan ana shu o'qish diyorlarida bir qator o'tirib qo'yiladigan narsa bo'lmasligi kerak. Balki yuzlagan inson, minglagan odamlar hozirgi vaqtda mana shu jin tegish holatini boshidan kechiryapti deb turib shu qarang doktorda aytayotgan so'zlari. Lianna shifa'ahum minha yasazimul fahsas sari'a. Chunki ularni mana shu odamlar, hali jin tekkan odamlarni bu jin tegishidan shifo topishlari juda ham bir tezda tekshirishni keltirib chiqaradi. Darhol ilojlar topish kerak unaqa, ya'ni davolash kerak bo'ladi. Va yana biz mana nazariya bo'yicha deb aytayapti. Haqiqatan ham jin tegishlik holatlarini barqaror qilib bu aytdik deb aytayaptilar. Bu aniq bir oldimizda ochildiki, mana shu jin tegish holati bor ekan. Bu jin tegishlik holatlari bor ekan deb turib mana shuni aytayaptilar mana. Va yana bu hozirgi zamonaviy ilm ham buni butunlay bir talabam qilyapti buni. Va yana hozirgi psixolog bo'lgan haliga tafkir fikrlar mana shunaqa holatlarni ya'ni tekshiryapti deb turib aytganlar. Bu narsalarni tekshiryapti deb turib mana bu narsalarni bu yerda gapiribdilar. Xo'p, xullas mana shu yuqorida aytganimizdek bir amerikalik doktorning so'zi. Bu birinchisi bo'ldi. Ikkinchisida ham xuddi shunaqa so'zlar kelgan ekan. Shuning uchun ham bularni tashab ketaveramiz. Xo'p. Keyingi nimada ham ya'ni tashxisu tibbiy li halatil mas deb turib aytilibdi. Ya'ni bu degani mana shu tibbiyot, ya'ni hozirgi bu tibbiyotimiz bor-ku, meditsina taraf. Shu taraf ham bu jin tegish holatini tashxis qilishi deb turib aytgan ekanda. Tashxis qilib turib bir holatlarni ajratgan. Mana shuni ba'zi bir doktorlar ham gapirib o'tgan ekan. Doktor Bal debdi yoki boshqalar shularni aytgan ekan mana. Ya'ni bunaqa ruhlarni bir tegishini 3ta 1 nuqtasi bor deb turib gapirgan. Ya'ni hozir bu yerda mana shu tibbiyot, ya'ni meditsina jihatidan bir qator shu tashxis qo'yib turib gapirgan ekanda buni. Xo'p, bir qancha bu yerda ham so'zlarni keltirgan ekan. Xo'p, endi bu narsalar ja bizga kerak emas, bu o'zi aslida tabiblarni o'zlari gapiradigan gaplardan. Bizga asosiy mana yuqorida aytib o'tganimiz kabi Qur'onda mana dalil bor ekan jin kirishiga. Xo'p, bu birinchisi, sunnatdan dalillar bor. Aqliy dalillarni ham bir qator tushuntirib o'tdi. Xuddiki mana simni ichida to'k yurgani kabi insonning ichiga ham jin kirib olishi mumkin. Xo'p, ulamolarni so'zlarini ham aytdi. Xo'p, asosiy mana shu dalillar bizga inshaalloh tushunarli bo'ldi. Endi kelasi safar mana shu jin kirgan kishini davolash haqiqatan ham bu shariatda bor ekanligini bir qator aytib o'tamiz. Xo'p, hozir inshaalloh mana shu yerda to'xtaymiz. Alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Amin. Vallohu alam. Subhanakallohumma bihamdik. La ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.